Алло? Алло. Алло? Ertelab kecha ko'zimizni yummaymiz. Rozimisan? Rozimisan? Yuragimiz bir-birimiz uchun ursin. Zinhor, ortamdan kelmang. Belgilangan manzilga yetib keldingiz. Sen qayerdan bilasan?
Bu şahsızlık. Bu juda ham shafqatsizlik. Tilaging amalga oshdi. Qaytib keldim. Rozimisan? Seni tanıya olmadım, uzur sorayım ben. Sen beni darı tanıdın mı? Neki hiç nersi demedin? Neki o şehirde aitmedin? Ben şu paytgacha hamma narsadan qochdim. Hamma narsadan. Qaytding. Yaxshisan. Nima qilaylik? Menga hammasini aytib ber. Sendan ayrilishni xohlamayman. Biror joyga boraylik. Shoshma, shoshma. Ochmisan? Shoshma. Hali gaplashishga ko'p vaqtimiz bo'ladi. Men endi shu yerdaman. Qochmayman. Nega shuncha yildan keyin qaytding? Qaytadan quzg'un bo'lish uchun. Haqqimni qaytarib olish uchun. Kimdan olish uchun?